Assalomu alaykum Universal Drabilka kanalimiz aziz muxlislari, podpeshchiklar. Mana bugun yana bir navbatdagi fermaga keldik. 7,5 kilovatt 3000 obrotli Universal Drabilkamizni mana o'rnatdik. Shit zashita. Xo'sh, hozir qo'ylarni ham bir ko'rsatib beramiz. Zotlar chiroyli qo'ylar boqishar ekan. Hozir bundan g'o'za pochoq maydalab chiqazib ko'rsatib beramiz. Mana g'o'za pochoqni mana shu darajada maydalab berdi. Hozir bundan g'o'za pochoq beda. Chiqazib beramiz. Mana chiroyli qilib yoqtirasiz mana shuni. Sal endi hashayxona qilishmayapti hali changishi mumkin. Hashayxona qolishadi bu. Bu derecede maydanoz yaptı. Şimdi g'o'za pochoq stansiyada. Ana g'o'za pochoq. Bunu endi qo'yga maydalab beramiz. Bu yo'l hashayxona qilib chiroyli qilib to'sib oladilar.